Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Tunka bugun bo'ladi va do'stlar, sizlarga bitta maslahatim, agar biz 50 ta bo'lsak, men stream yoqaman. Mana qisqa video jonli. Qara, yozib qo'yibdi. 50 ta obunachiga erishish va jonli streamni ochish uchun ko'proq бля shorts yarating. Ko'zlab. Shuning uchun do'stlar, bizlar 50 ta bo'lishimiz kerak. 50 ta bo'lsak, birinchi streamimni yoqaman do'stlar. Streamni yoqqanimda kim birinchi просмотр, kim birinchi ko'radigan odam bo'lsa, shu bilan PUBG'da shuni друзья, shu menga друзья tashlaydi, endi keyin men aytaman. Keyin birga o'ynaymiz lobby va hammaga xayr, sizlar bilan Tunga bugun bo'ldi. Video like bosib, obuna bo'lish esinglardan chiqib qolmasin. Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Tunga bugun bo'ladi va do'stlar, sizlarga bitta maslahatim, agar biz 50 ta bo'lsak, men stream yoqaman. Mana qisqa video jonli. Qara, yozib qo'yibdi. 50 ta obunachiga erishish va jonli streamni ochish uchun ko'proq бля shorts yarating. Ko'zlab. Shuning uchun do'stlar, bizlar 50 ta bo'lishimiz kerak. 50 ta bo'lsak, birinchi streamimni yoqaman do'stlar. Streamni yoqqanimda kim birinchi просмотр, kim birinchi ko'radigan odam bo'lsa, shu bilan PUBG'da shuni друзья, shu menga друзья tashlaydi, endi keyin men aytaman. Keyin birga o'ynaymiz lobby va hammaga xayr, sizlar bilan Tunga bugun bo'ldi. Video like bosib, obuna bo'lish esinglardan chiqib qolmasin.